Nay, nay, nay. Keling tog'a, aka deyman, sizni ham olmaysiz, olamiz. Mana. Xo'p, necha sent qaytishim kerak ekan o'zi? 6.92 sent qaytishim kerak ekan. Xo'p. Olib, aha, undan keyin wow. Xo'p, mana. Ya, kamayib ketdi. Ana. Ya, ko'payib ketdi deyman. Xo'p, ana. Ola qoling. Братан, siz ham olasizmi? Marhamat, keling. Aling. Demak, sizga 1 sentda 92 sent qaytishim kerak ekan, shunaqami? Lekin hech nima bilaman. Xo'p, keyin aha. Aha. Bo'ldi, братан. Mana nima qilasiz? Xo'p. Ay, ikkala mana anaqalarni ham sotib. Obunachilar qarab turgan ekan u. Vayda, obunachilar, salomlar, qandaysizlar? Voy, shunday nima o'zing. Salom do'stlar, Rosa kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan ajoyib bo'lgan o'yinlardan biri bo'lib kelayotgan o'yin yana o'sha My Simulator Supermarket o'yinini o'ynab maza qilib olishga harakat qilamiz. Har doimgidek akalar, videoni boshlashdan oldin doim eslatib o'taman, kanalimizda yangi odamlar bo'lsa like bosib obuna qo'yinglar. Bo'lmasa, короче, mana videochamizni boshladik. Assalomu alaykum. Ya, братан, qaytib ketdilar. Va, братан, opa keling. Nima qaytib ketdi? Yezda yo'q akalar, bizda hali hech narsa qilmadik. Biz zakaz qilishimiz kerak. Qani? Xo'p, nima zakaz qilamiz akalar? Xo'p, biz supermarketdan shu zakaz qilayotgan, yana nima qilayotgan. Eslasam bu o'yinni oldin o'ynaganman, unga ancha yil ketdi, undan hech qanday o'ynamayotgandim, shuning uchun men uzr so'rab qolaman. Xo'p. Xo'p. Olma buyurtma qildi, yaxshi. Buni ham buyurtma qilamiz. Davay. Yaxshi bebi. Buni ham buyurtma qildik. Qani ketdi. Xo'p. Endi akalar, anaqa buyurtma qildik. Yo'q, bana bobomro, qayerdan keldilar bular? Yaxshi bebi, akalar, bu buyurtma qilganimiz akalar, qanday tushundinglar? Xo'p, buni mana shu yerga qo'yamiz. Yo'q, keldi akalar, keldi. Mana sizlarga nima dedim? Bu nima desanglar, bu anu bilmayman bu nima endi to'g'risi. Qani qochib turing, брат. Buyurtma qo'yishga. Xo'p, narxini qancha qilamiz akalar? Narxini chiqib turamiz. Voy. Bu akalar mana shuncha. Xo'p, buni ham anaqasini ko'tarsa ya, hozir to'xtab turinglar, братан lar, hozir to'xtanglar, hozir sabr qilib turinglar. Xo'p, bitta olma oldingizmi, брат? Ko'pgina olmaysizmi? Qani 49 qo'y, mana shuni ham 49 anaqa yuribdi. Xo'p, endi akalar, olasizlar, yana shu My Supermarket simulyatorda umuman soqasiga umuman tushunmadim. Matematikada ham o'shanda tushunmadim akalar. Mana bu safar mana tushunib, просто tak changirga qarab yig'ish kerak ekan akalar. Mana bu changir turibdi, ekranda turibdi. Mana telefon ekranida, просто ekranning ichida. Xo'p, 49 azlashim. 49. Xo'p, 23 sent qaytishim kerak ekan. 20. Voy. Qaytar. Xo'p. Azlashdim. 10. Och ketdi akalar, och ketdi. Bitta. Vallan akalar. Oling, братан. Uzr, voy, братан im meni. Bu semizboy братан im. Siz ham bitta olma oldingizmi? Ko'pgina olmaysizmi? Opacha turibdi ekan, hatto opachaga hurmat qilib bitta zo'r narx berish kerak edi. Xo'p. 19 necha qoldi? Ko'payib ketdi. Xo'p. 10 23 akalar, mana братан. Voy, братан, sog' bo'lasiz. Opa keling. Voy, siz hammi? O. Nevligi, o akalar, zonasi. Opa, siz ham bitta olma sotib oldingizmi? Ko'pgina olma sotib. Uzr akalar, minbar uzr. Opa, siz ham bitta olma sotib oldingizmi? Karta akalar, o yaxshi. Xo'p. 0 nuqta 7. Okey. Bo'ldi. Ya, rahmat, братан. Opa. Abba, братан. Siz nima sotib olasiz hozir? Nima? 0 sent 0 sent. Nima degan gap? Olmadingizmi? So'rayotgansiz. Opa akalar, karta raqamida. Xo'p, 0,77 sent. Rahmat opa, siz ham. Sog' bo'lasiz. Voy opa, siz ham bitta olmami? 19 yaxshi baby akalar. 5 Xo'p, endi 15. Voy, kamayib ketdi. Xo'p, 19 akalar, mana opa oling. Voy, братан u meni tog'amsiz mani, tog'am. Bu menga mashina sovg'a qilgan demayman-u. Nima? 07 07. O'le. Hech narsa olmasdan ketaverar ekansizda, odamni qanaqa ekan. Opa keling. Uzr, men bor, uzr akalar. Opa keling siz ham. Xo'p, nima sotib oldingiz o'zi? Qanaqadir kasha-masha sotib oldingizmi? Yo bolalaringizga beradigan kasha-mashani bilmayman. Xo'p, .53. Ha, yaxshi. Ya hamma kasada beryapti, ishonmaylar bor. Xo'p, .76. Bo'ldi, rahmat братан im. Ya, Karis братан u, братан, qandaysiz? Karis братан mani magazinimga kelibdi. Qo'l mani. Videoning nomi shunaqa qo'yam. Karisli odam, yo'q, karis odam meni magazinimga kirdi deb yozib yuborayman. Братан, sizga nima beradi? O, kartalar. Hop, 2,53. Ayni. Братан bo'ldi. Va, наушник lar zo'r ekanmi, братан? Qayerda ishlaysiz? 47 40. Братан, yibamiz. Mayli. Hop, 25 10 10 5 ko'payib ketdi, ko'payib ketdi, ko'payib ketdi. 47. Hop. Xo'p, endi bunga ham 47. 47, 47, 47, 47 sonli degandek. Hop, 30 10 40. Mana oling, братан. Молодец, meni братан, мужик siz, haqiqiy мужик. Hop. Опа, akalar, Hop. Akalar mana. Voy, opa, yaxshimisiz? 10 minglik opa. O, shoxlar ko'zlaringizdan siz ham. Aylanib ketay. Magazinimga kiring, hech bo'lmasa. Братан, братан, magazinga kirmaysizmi? Men menga qarab o'tib ketyapsiz. Kiring degani. O, pochcha qilaysiz, kiring magazinga. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli akalar. Ha, akalar. Hop, tushunmadim yog'ini. Hop, close. Kiring. A, братан, братан, magazinga kirmaysizmi siz mabodo? Kiring, iltimos sizdan. Aylanib ketay, kiring. Opa, siz kirmaysizmi? Voy, karis odam u, kiring magazinimga. Voy, kirmayapti bular. Layla eshaklar kirmayapti, что-то. Men narsam tugadi. Open. Ah, братан im, keling, keling, keling. Ochmoq deyman, open yopon deb uzr akalar, hozir. Xo'p, kelinglar, братан lar. Bemalol xohlagan narsalarni xarid qilaveringlar. Va, очки lar, братан. Kasha oldingizmi o'g'lingizga deyman. Xo'p, 18 mana 24 sen. Ana, oling. Wo, opammi meni opa. Wo, ammamni qizi-yu. Wo, ha, bo'ldi akalar, o'zim ammamni qizi kelibdi. Ammamni qizi deganingizda qaysi nazarda tutyapsiz? Sarvar aka deyishingiz mumkin. Orqadagini nazarda tutyapman. Sochini bir yog'i qizilga bo'yagan. Bittasi qora yo'q. Ha, bu olayotgan opa esa qo'shnim bo'ladi. Hali uchun 0 sent opa, insofingiz yo'q ekan. Boring aqlim. Ya opa, yana sizni yana bitta narsa olsin. Ko'pgina narsa olmaysizmi? Xolami qizi bo'lsangiz bunaqa ekansiz. Yo'qoling sizni aqlli. Hop, 77. Shunday qarindoshingizga pulga beryapsiz, mayli, pul tushunmas yaxshi. Va, tog'am kelibdi, akalar, tog'am. Tog'am, tog'am, jon tog'am. Yarim nima to'g'ri. Hop. Bizga 0 sent 23 kerak ekan. 23 ko'payib ketar ekan. 5 5. Ana, oling, братан. Ye! Bu qo'shnimi qizini nevarasi yo'q. Ana bu ham sochini yashilga bo'yabdi. Loy. Uyatmaysanmi? O'zbek xalqi bu o'zbek emas, просто karis endi, просто. Voy, karis odam, karis tog'a kelgan bo'lsa, zo'r ish bo'lardi. Xo'p. Bizga akalar 18. To'g'ri ketyapmanmi, akalar? Да, конечно, to'g'ri ketaman, akalar. Nima, noto'g'ri ketamedim men sizlarga? Xo'p, 18 20 to'g'ri demoqchiman. Yaxshi. Yeah! Semiz bobo kelibdi. Bobo. Bobomsiz, tog'amsiz, kim edingiz? Esimlashib qoldi. 46 yo'q, 48 sent qaytarganman. Ha, opa, shunaqami? Hop. Mana ana bunaqada pullarimiz tugab qoladi, bunaqada. Ishonavringlar. Hop. Endi nima dedim? 46 yo'q, 48 sent. Voy. Opa, siz butun pullarni yeb bitirasiz shekilli bunaqada. Hop, necha bo'ldi? 20. Voy, hazillashma, hazillashma. 10. Voy, hop. Ana, oling. Voy, tog'am meni. Voy, yanami? Yana shunday. Tog'a, bitta normalniy olma oling, bitta olmasdan ko'pgina oling, bola chaqalaringiz bilan yeysiz. Bitta magazinda ishani o'yla, hayotda shunaqa bo'lganda tirik qalbatdan deb chiqarib yuborardim magazinchilar bor. Qanday qilib paketga ham, короче, tushunayotgandirsizlar. Like bosib qo'yinglar, like bu biz uchun motivatsiya, akalar. Like bu like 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 like. Shunda pastga tushasizlar. Qo'limda like degan narsa bor. O'sha bitta bosib qo'ysanglar, bo'ldi, братан lar, biz uchun boshqa ish emas. Sizlar uchun boshqa ish emas, akalar. Shuni bosib qo'ysanglar, akalar, bizga anaqalar kelishni boshlaydi. Motivatsiya. Motivatsiya degani bu bizni itarib turadigan narsa. O'sha yoqqa chorlaydi biz. Ko'rasizlarmi, akalar? Shundan zo'r-zo'r kontentlar faqat bizning kanalimizda chiqadi. Albatta, bizning kanalimizda emas, endi bizning kanalimizda ham to'g'ri, boshqa ekan. Shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lish tugmasini bossanglar, yanada motivatsiya kelishni boshlaydi, akalar. Siz tog'aga qarab qoldim, uzr, qancha vaqt kutib qoldingiz, братан. Men bir uzr so'rayman, endi shunaqa gapirib yuboraman endi. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Voy, voy, olish ketdi, akalar, olish ketdi. Hop, 49 23 midi? Ey, hazillashma, hazillashma. Hop, 10 10. Mana oling. Bechora opa ham kutib qoldi. Yeah, qo'lingizda hozirgina savatda ko'pgina narsa bor edi. Nima degan gap bu, opa? Uydagilaringiz nima deydi? Uydagilaringiz o'zi ko'pgina narsaga chiqarsa, bitta olma ko'tarib borasizmi? Elloy. Qanaqa odam bo'ldingiz siz? Yana ustiga nima ketdi? Voy tavba. Voy dod, shunda. Musorga tashlaymiz, biladi. Axlat qo'yish loyla. Kirganingdan keyin, olganingdan keyin tozalab chiqib ketishni o'rganishmagan motoning. Voy. Atga. Kiring, kiring, братан. Kiring. Ha, men sharttaman, sharttaman. Keling, братан. Nima xizmat? Nima jo'xsiz? Suvmidi? Hozir, братан, hozir. Chiq. Chiq. Ozgina sabr qiling. Hozir. Hozir. Bizda suv bormi, братан? Suv bormidi? Ha, mana ekan. 8. Hop. Yaxshi. Endi biz. Ha, mana. 2 dollarga akalar. Xo'p, yana nima narsalar bor? 30 dollar, 15 dollar. Olmadan. Xo'p. Bo'ldi, akalar. Buyurtma qildik. Братан, hozir sabr qilib turing. Hozir ketmay turing shuni. Iltimos sizdan. Qo'lingizga nima bo'lgan? Perchatka kiyib olganmisiz yo skeletmi? Брат, skelet kiyib nima bo'lgan? Братан, hozir to'xtang, братан, iltimos ketmay turing. Hozir keladi. Hozir. Sabr qilib turing. Planshetni ham ochish kerak, akalar. Братан, ochamiz. Suv keldimi? Voy loylar. Qachon opa keling, men magazinga kiring. Aynan ketdi. Opa. O, opa yanasizmi? O'lingga. Turishingizdan siz opa kirasizmi? Baringiz sizdan kirmay qo'yavering. Opa, iltimos sizdan qaytib ketsangiz bo'ladi. Bu nima? Ye? Astag'firulloh, astag'firulloh. Qayerdan ketdi? Ha, o'laga ketma. E! Voy, kirasizlarmi, братан lar? Voy! Man nima qo'ydim? Yo'q. Wow, endi keldimi? Mana, mana, mana. Братан, брат, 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 to'xtang, брат. Брат. Qayerga edi? Gaplardan. Yo'q, qayerda? Qo'yib tur, братан. Mana shu yerga qo'yib turaylik, bir suvlarni. Bu suvlar. Ya, стоп, man qancha suv buyurtma qilganman, ey. Opalar, kirasizlarmi magazinga? Wow, men qancha suv buyurtma qilganman, wow. Ikki dona suv buyurtma. Voy. Akalar, mana shu magazinga ham kattalar kirish kerak. Bo'lmasa ishgani tagi ishga bo'ladi. Hop, 10. Ha. Ya. Стоп. Bu katta magazinga aylantirsa bo'lmaydimi bu bunaqani? Ha, mana akalar ko'rmaganimga o'layman. Hop. Ya, endi keldimi? Voy, shoptola. Voy, uzr akalar. Qayerga terrasga joylaymiz. Hop, narxini ko'taramiz. O'zimga foyda qilyapman akalar, endi boshqalar bilan mani ishim nima? To'g'rimi, братан? To'ppa to'g'ri deb qo'ying. Nima to'g'ri degan qanaqasiga to'g'ri. Man olgan заказ qilib qo'ydim, esda yo'q akalar. Aytmish qoldi. Kelinglar, olib qolinglar, kelib qolinglar. Voy, ey, maqtanma o'lay. Pul ishlaylik akalar, pul ishlab. Closet. Wow, open nima? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, братан lar keladi hozir. Akalar, jicha soqqishda. Oo! Opam meni. Endi sizni kimligingizni tanimayman hattoki. Kimsiz o'zi? Bu tashqarida yurgani uyalmaysizmi? G'alati op ekansiz, to'g'risi bilmayman. Negr ekansiz, butun negrligingizga bor ekansiz. Hindistonlikmisiz? Ha, hindistonliklar o'zi qanaqa gapiradi? Ancha qatpaqlarda. Короче, akalar. Va 134. Shu kartada bersa yaxshigina, lekin aksiga soqqan kerak. To'rt raqam, nega to'rt raqam qani bitta. Wow, rahmat братан im meni. O opa, voy, karta deganimga kartani bersa shekilli. Yo, sizda karta bor xolosmi? Там birov kartadan bersa, ha, kartadan bermaydi. Tog'ani kartasi yo'q. Tog' karta ishlatishga hali yoshlik qiladi ham. To'ppa to'g'rimi? To'g'rimi tog'a? To'g'ri deb qo'ying bitta. Hop. 2 32. Voy, voy, ko'payib ketdi. Ana. Ana ketay tog'am meni. O, opa. Bu tilla zanjir naqadar toqibsiz. Abi ko'rinishingizdan bir g'alati insonga o'xshay qolyapsiz. Kim o'rgatdi sizga buni qilishni? Hop, 32. Mana. Ay, voy. Ana, oling. Qaytib buni anaqa qilyapsiz, ko'rmang. O, meni jannatim opam. Ya'ni, xolamni qizida. Xolangiz qizi bitta nima qilyapti? Harakat deyishinglar mumkin. Xolam qizi ham magazinga ko'p-ko'p kelib turadi. O, iPhone'chasini qaranglar. Xolam, o, ana, iPhone'ingizdan o'rgilay. iPhone'ingizdan o'rgilay. iPhone'ingizdan, to hozir menga karta berib, aka deyman. O, xola. Xolami qizi? Xola, siz bu siz badavlat inson ekansiz. Bu iPhone'ingiz bor ekan. Kiyishingizdan g'alati ekan. Nima bu? Hazilashma, hazilashma, hazilashma. Bo'ldi, tezroq. Milisa qamab yuboradi bunaqada. Hop. Nima deyotgandim? 3, nima deyotgandim? 3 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 deyotgandim. Uchlamasdan tezroq bo'l, hozirlar ketib qolishadi. Hop. Mana 66. Hazilashma, hazilashma, hazilashma. 23, ay, ko'payib. Ana, oling, opa. Shu pul bermasangiz ham mayli-ku, mayli endi. Sizga rahm qildim-da, opa. Hop. Siz ham 3.3 ekansiz. Siz ham shunaqa ekansiz. Hazilashib bitta ko'paytirib yubordim. Nimaga aynan shunaqa qilmadim? Noli hayajon ketdim-da. Tog'a, tog'a ustalikda ishlayapsizmi? Ha, bu kostyumli odamni aytmayman, orqasini aytyapman. Hop. 68. Okey. Молодец, mujiksiz. U siz ham katta berasizmi? O, akalar, yaxshi baby. Hop. Bir, короче, yana hop. Va, молодец. Tog'a yana siz keldingizmi? Kelaverar ekansiz-da. 68. Молодец, мужик. Hop. Bir yag'ini bilma. Yo! Hazilashma, hazilashma. Opa, uzr, men bor, uzr. Vay, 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 vay. Vay! Voy, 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 voy. Hay, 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 hazil, opa, to'xtang, opa, men bor, uzr. Men bor, uzr. Karis odamni ko'ring. Mana bu karismi, befarosatsizmi, karis? Voy, karis odam. Magazinga yana keldingizmi? Nonni ko'rmay turdingiz. Ben turishingiz ham bir tuylar ekan, o'lim bo'lib ketgan ekansiz deyman. Hop, nima dedim? Hayajonga ketdim akalar. Men bor o'zi hayajonga ketdim. 18. Uzr akalar, oldimda meshikcham bor. Mening meshikcham bor-da, o'shaning uchun. Hop. Hop. Endi nima deyotgandim? 18. Ana, opa, olib keting. Karisli odam va anasi-yu, ancha-necha tupurdim, короче, basharingizga. Voy, basharingizni to'g'irlatib yuboring. Bir kun emas, bir kun ambulaturaga admin qilib yuboraman, o'shanda to'g'irlab kelasiz. To'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri qilib qo'ying, siz ham orqada yoki aytyapman, karis odamga bas, tushundingizmi? Obunachilarim, meni nima deb tushunasizlar? Hop. Siz kartada olyapsiz ekan, men sizga 56 yevro. Xato. 1.34. O'zi sizga qimmatga sotishim kerak. Voy, farosat yo'q. Tanga manga ham tasha ketmadi ya, loy. Voy. Voy, tog'a sizga hech narsa qolmadimi? Voy, da tog'ga hech narsa qolmabdi-yu. Voy. Tog'a, iltimos, mana shu narsalarni yig'ishtirib ketsangiz, men sizga zo'r narsa beraman. Öyle, şuraya. Hayır. Hayır. Ya. Opa, hech narsa qolmadi atak. Menga e'lon qiling. Короче, akalar, mana o'zi supermarketimiz. Ko'p qo'yinglar, lekin narsa. Olma. Olma qachon keldi, akalar? Xo'p, bo'lmasam akalar, shatta videochamizni tugatamiz akalar. Videomiz sizlarga yoqqan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar akalar, chunki men ham uncha bo'lib ketdim aka. Opa, olma oling, iltimos sizdan. Sizga nima kerakmidi? Voy, uzr. Hayajondaman. Xo'p, bo'pti, bolalar, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Sizlar bilan osonlik bo'ldi. Kelasi videolargacha ko'rishguncha deb qolamiz akalar. Xayr.